Assalomu alaykum kanalim a'zolari, kanalimga xush kelibsiz. Bugun men sizlarga judayam oson va tez yopiladigan, vaqtinglarni kamroq sarflaydigan assorti bodring tuzlashni ko'rsatib beraman. Buning uchun bizga videoda ko'rib turgan mahsulotinglar kerak bo'ladi. Bodring, pomidor, ko'katlar, chesnok, лавровый лист hammasini oldindan yuvib tozalab oldim va qiynalib qolmasligim uchun gazimga oldinroq kastrolkaga suv quyib qo'ydim va bankamizni qopqoqlarini sterilizatsiya qilib qo'ydim. Bankalarni ham xuddi shunday qilib qaynagan suvi ustiga qo'yib steril qilib oldim. Steril qilib olingan bankalarimga sabzavotlarni terib chiqamiz endi. Chesnoklarni 5-6 donadan, лавровый лист 3-4 dona, xohlasanglar sizlar ko'proq solishinglar ham mumkin. Укроп va kashnichni ham xuddi shunaqa qilib 3 ta bankaga teng taqsimlab bo'lib solib chiqdim. Meni bodringim taxminan 3 ta banka bo'ladi deb o'ylagandim. Xuddi taxmin qilganimdek 3 ta 3 litrli bankaga joylashdi. Ko'katlarni orqasidan bodringni ham xuddi shunaqa qilib sekin asta joylab olamiz bankamizga. Bodringlarni atay kichkina-kichkina barmoqdek keladigan cho'tir bodring tanladim, chunki har yili yopganimda mana shunaqa cho'tir bodringdan yopaman. Mazasi zo'r chiqadi, karsillab turadi qishda, xuddi свежий dek bo'lib. Bodringlarni ustidan pomidorlarni ham xuddi shunaqa qilib joylashtirib chiqaman. Ustidan ko'p bosmaysizlar pomidorni, ko'p bossanglar ezilib ketishligi mumkin. Mana bankalarni joylab bo'ldim. Mana endi qaynab turgan suvimizni bankalarni ustidan qo'yib olamiz. Bu birinchi suv solishimiz. E'tiborli bo'lasizlar, hurmatli kuzatuvchilar. Birinchi marta suv solganimda bankani сразу to'ldirib yubormayman. Banka steril qilingan bilan sabzavotlar yaxday bo'ladi, o'shani hisobiga banka yorilib ketishligi mumkin. Shuning uchun sekin-sekin bankaga ozgina-ozgina solib, qaynoq suv solib to'ldirib olaman. Mana bankalarimiz tayyor. Qaynoq suv solib bo'ldim. Endi qopqoqlarini ustiga shunchaki qo'yib yarim soat tindirib qo'yaman. Roppa-rosa yarim soatdan keyin teshikchali qopqog'imizni kiydirib, bankamizni ichidagi suvlarini to'kib olamiz. Hamma bankalarimizni birin-ketin suvlarini mana shunaqa qilib to'kib olamiz. Bankalarimiz tayyor mana. Mana ikkinchi marta qo'yib qo'ygan toza suv, birinchi marta qo'yilgan suvni qaynatmadim, alohida toza suv solib qaynatdim. Suvga tuzlarini solib rostlab oldim, chunki 3 litrli bankada ko'plar adashishadi. Ko'p solsangiz sho'r bo'ladi, kam solsangiz kam bo'lib qoladi tuzi. O'shani hisobiga tuzini oldindan solib o'zim tatib ko'rdim. Normallik qilib bankalarni ustidan qo'yib chiqdim keyin. Mana tuzlari solingan, hamma narsasi tayyor suvimizni ikkinchi marta bankamizni ustidan qo'yib olamiz. Hamma bankalarimizni mana shunday qilib qaynoq suv bilan to'ldirib olamiz. Mana bankalarimiz tayyor. Krishkasini yana shunchaki qo'yib qo'ydim va kastrulkamga boshqa issiqroq suv solib, ustidan salfetka yotqizib, bankalarni salfetkani ustidan qo'yib 15 daqiqa parlab olamiz. Bankam 3 litrli bo'lgani uchun qozonimdan baland bo'lib ketdi. Qopqog'i qo'yilmaganligi uchun boshqa qozonimni teskari qilib, to'nkarib parlab oldim. 15 daqiqa. Mana 15 daqiqadan keyin bankamizni ochamiz. Mana bankalarimiz tayyor. Oddiygina mana ацетиловая kislota, ya'ni aspirinni bitta-bittadan har bitta bankamga solib chiqaman. Ko'plar so'rashadi, aspirin nimaga deb. Aspirin otmasligi va bodring bilan pomidorli karsillab chiroyli turishligi uchun solinadi. Mana bankalarimga aspirindan keyin 70% uksus qoshiqda to'ldirmasdan kichkina osh qoshig'imda bir qoshiqdan solib oldim. Mana hurmatli bekalar, bankalarimiz tayyor. Endi stolim ostiga sochig'imni to'shab, bankalarimni qo'yib yopib olaman. Judayam chiroyli chiqdi, ko'rinishi judayam ajoyib. Agar sizlar xohlasanglar, хрен solishinglar ham mumkin. Mana boshqa bankalarimizni ham xuddi shunaqa qilib yopib olamiz. Mana bankalarimiz tayyor. Sizlarga ekranda yaxshiroq ko'rsataman, chunki ko'plar yozishadi, pomidor ezildi, bodring pishib ketdi deb. Hech qachon 15 daqiqa parlasanglar, bodring hech qachon pishib ketmaydi, pomidor ham ezilmaydi. Mana ekranda alohida yaqinroq qilib ko'rsatyapman. Video sizlarga yoqqan bo'lsa, juda ham xursandman. Kanalimda yangi bo'lsangiz, like bosib obuna bo'lishni unutmang. Endi.